ielts imtihonining o'quvchilar uchun eng qiyin qismi bu writingdir. o'quvchilar writingda juda ham qiynalishadi misol uchun yoki report yozsam nima deb boshlashim kerak nima deb tugatishim kerak asosiy qismlarda qanday fikrlarni yozishim kerak yoki bu fikrlarni o'zi qayerdan olishim kerak degan savollar o'quvchilarni juda ham qiynaydi assalomu alaykum qadrdon obunachilarim keling bugungi videoda men sizga writingni o'rganishning eng zo'r usullaridan birini amaliy tarzda ko'rsatib beraman shaxsan men uchun writingni o'rganishning ham o'rgatishning ham eng zo'r usullaridan biri bu modulansiz namuna javoblaridir va namuna javoblarining eng yaxshilari cambridge practice kitoblarining eng so'nggi sahifalarida berilgan bu model answers barcha kammush kitoblarda yo'q yoki barcha savollar uchun berilmagan lekin berilganlari examiners tomonidan yozilgan ya'ni ielts writing savollarni tuzgan odamlarning o'zi bizga bu savollar uchun to'qqiz ballik namunalar ham yozib berishgan bu namuna javoblardan juda judayam ko'p narsa o'rganasiz ular to'qqiz ballik bo'lgani uchun ham struktura ham fikrlash ham grammatika ham lug'at juda ko'p foydali narsalari bor keling bugungi videoda birgalikda model answer 9 ballik model answerni olib tahlil qilamiz va qanday tahlil qilishni men sizga amalda ko'rsatib beraman tayyor bo'lsangiz qani boshladik boshlashimizdan oldin muhim bir xabarim bor English platform jamoamiz bilan birgalikda ielts yetti plus onlayn kursiga asos solganmiz va bu onlayn kursimizda model answers orqali o'rgatilgan writing darslari video darsliklari juda ham ko'p onlayn kursimiz haqida batafsil bilish uchun hamda qabul vaqtlarini o'tkazib yubormaslik uchun instagram va telegram tarmog'i orqali kuzatishni unutmang endi esa boshladik let's start quyidagi insho savoliga e'tibor bering bu insho savoli kambridge practicebok number no. nine ya'ni to'qqizinchi kambridje kitobidan olingan test 1, writing task to savolni birga o'qiymiz Some experts believe that it's better for children to begin learning a foreign language at primary school rather than secondary school ya'ni bazi ekspertlar ishonadiki bolalar til o'rganishni o'rta maktabdan ko'ra boshlang'ich maktabda boshlagani yaxshiroq demak yosh bolalarning tilni qachon o'rganishni boshlagani yaxshiroq shu haqida savol so'ralyapti savol qismiga e'tibor beramiz do the advantages of this outweigh the disadvantages. bizga berilyapti ya'ni buning yaxshi tomonlari yomon tomonlaridan ustun keladimi deyilmoqda kalit so'zlarni belgilab qo'ydim kalit so'zlar primary school muhimroqmi yoki secondary mana shu muhim jihati endi esa kitobni orqa sahifalariga qaraymiz e aytib qo'yishim kerak hamma kambridge kitoblarida ham model answerlar berilmagan ba'zilarida bor barchasida emas va mana shu bazilarda ham misol uchun cambridge nayinda ham har bitta savol uchun insho savol uchun model topa olmaysiz ba'zi savollar uchun berilgan mana yetib kelyapmiz model answir qismiga demak bir yuz oltmish ikkinchi sahifadan boshlangan model and sample answers test one writing task two bizga model anseri berilmoqda model has been prepared by an examiner as an example of a very good answer ko'ryapsizmi bu savolni bizga examiner tomonidan yozilgan namunasi mavjud namunasi berilgan ya'ni mana shu savollarni yaratadigan imtihon oluvchilarni o'zlari bizga yaxshi javob namunasi qanday bo'lishini tayyorlab ko'rsatishgan Have ever, please note this is just one example out of many possible approaches. mana shu qism ham muhim ahamiyat bering Juda ham ko'p usullari bor writing yozishdan va bu usullardan bitta namunasi xolos deyilmoqda ya'ni ekzamenrlar ek aytmoqchiki mana shu namunani o'qib faqat shunday yozilishi kerak ekan degan noto'g'ri xulosaga bormang o'zi umuman IELTS writingda hech qanday formula yoki aniq belgilangan qoidalar mavjud emas umumiy qoidalar mavjud ammo siz xohlagan uslubingizda siz o'zingizni shaxsiy uslubingizda writing yozishingiz mumkin mana bu yerda ham bizga ekzamenerlarni o'zi aytyapti the and this is just one example faqat shu yo'li to'g'ri qolganlari xato degan fikrga bormasligimiz kerak birinchi umumiy tuzilishni analiz qilib olamiz mana birinchi paragrafimizda introduction kirish qismi bo'lyapti kirish qismi vazifasi nima kirish qismi vazifasi insho savolni mana shu inshoni o'qiyotgan odamga tanishtirish introduction kirish qismini qilib berish so'ngra bizda uh, asosiy bari paragrafsi berilgan asosiy qismlar asosiy qismda uchta paragraf berilgan berilganmana obvious argument in favor, in its favor demak favor bo'lsa nimadirni qo'llab quvvatlash demak mavzuni qo'llab quvvatlayotgan fikrdan boshlanyapti hozircha umumiy analiz qilyapmiz keyin gapma gap o'qiymiz ikkinchi ustunligi berilyapti ya'ni bolalar tilni boshlang'ich maktabda o'rganishni boshlasa ustunligi nima ikkinchi afzalligi berilyapti bu yerda so'ngra disadvantages berilyapti va oxirida yozuvchi o'zini fikrini xulosa qilib qaysi tomonga ko'proq yon bosishini xulosada aytib o'tib ketyapti ko'ryapsizmi umumiy strukturani ya'ni birinchi mavzuni tanishtirdi yozuvchi so'ngra mana shu mavzuni ikkita yaxshi tomoni ikkita alohida paragrafda bergan so'ngra yomon tomoni bitta kattaroq paragrafda bergan oxirida xulosa qilib qaysi tomonga ko'proq yon bosishini shaxsiy fikrini oxirida aytib ketgan endi gaplarni bittama bitta o'qiymiz birga introduction first sentence traditionally children have begun studying foreign languages at secondary school but introducing them earlier is recommended by some demak odatdabuerda odatda an'analarga ko'ra ma'nosi kelyapti bolalar til o'rganishni xorijiy til o'rganishni o'rta maktabda boshlashgan but introducing them earlier ularga tillarni ertaroq tanishtirish ba'zi ta'lim yo'nalishidagi mutaxassislar tomonidan tavsiya qilinadi sam educationalists educationalists bu yerda ekpert so'zini sinonimi bo'lyapti savoldam aytildiku ba'zi ekspertlar ishonadiki tilni ertaroq o'rganishni boshlash yaxshiroq shu yerda educationals haqida aytilgan edi insho ham education bilan boshlanyapti This policy has been adopted by some education authorities or individual schools with both positive and negative outcomes e'tibor bering policy so'zini tushuntirib bermoqchiman shu yerda policy siyosat yoki biror nimani boshqarish usuli boshqarish yo'li degani ya'ni mana shunday maktablarni shunday boshqarish usuli yoki maktablarda til o'rgatishni mana shunday boshqarish usuli ba'zi authorities ta'lim yo'nalishidagi avtoritetlar yoki uh, yakka maktablar tomonidan qabul qilingan mana shu paytgacha shu paytgacha tilni o'rta maktabda boshlash qabul qilingan maktablar ta'lim sohasidagi tashkilotlar tomonidan with both positive and negative outcomes ammo buni ham ijobiy ham uh, salbiy jihatlari bor deyilmoqda qarang mm -hmm. hech qanday yangi narsa yo'q shunchaki ikkita gap bilan yozuvchi mavzuni tanishtirib beryapti ya'ni o'zi odatda bolalar xorij tillarni uh, o'rta maktabda o'qir edi lekin ertaroq boshlash tavsiya qilinayapti ekspertlar tomonidan va bu siyosat allaqachon qabul qilib bo'lindi ba'zi education authorities, ba'zi schools tomonidan ya'ni allaqachon ba'zi ta'lim tashkilotlari va maktablar boshlang'ich maktabdanoq til o'rgatishni boshlashdi adop degani qabul qilmoq degan bu usulni bu boshqaruv usulini ular qabul qilib bo'ldi ammo bu usulni ham ijobiy ham salbiy natijalari bor outcom natijalari degan bo'ldi hali yozuvchi o'zini shaxsiy fikrini umuman qo'shmadi qaysi tomonda ekanligini aytmadi mavzuni tanishtirdi o'zi odatda bolalar o'rta maktabda o'qir edi ekspertlar vaqtliroq boshlang deb tavsiya qilyapti va bu tavsiyalarni qaysidirlr maktablar, maktablar va tashkilotlar allaqachon qo'llab bo'lishdi ammo buni ham yaxshi ham yomon taraflari bor kirish qismida biz yozuvchining shaxsiy fikri haqida hech qanday ma'lumotga ega emasmiz birinchi b paragrafga o'tamiz kerakli so'zlarni belgilab qo'ydim ha aytgancha bu to'qqiz ballik namuna bo'lgani uchun ichida foydali birikmalar grammatikalar juda yam ko'p men qizil bilan belgilagan birikmalarni albatta konspekt qilib oling the obvious argument in its favor judayam chiroyli birikma siz ham biror nimani afzalligi haqida gapirmoqchi bo'lsangiz shunday boshlashingiz mumkin the obvious argument in its favor ya'ni bu tomondagi bu fikrni qo'llab quvvatlaydigan asosiy argument asosiy fikr shuki young children pick up languages much more easily than teenagers yosh bolalar o'smirlardan ko'ra tilni anchagina osonroq o'rganib oladi pikap birikmasiga e'tibor bering pikap bu tilni ko'rib eshitib o'rganib olish misol uchun kitob o'qib yodlab o'rganmaydiyu balkim tashqi muhitdan o'rganib olish pikap deyiladi pikap termoq deganiku tilni terib oladi bolalar deb aytyaptida ya'ni kimgadir qarab kimdandir eshitib o'rganib oladi tilni osongina anchagina osonroq tinejerlardan ko'ra Their their brains are still programmed to acquire mother tongue. ularning <sharp> miyalari hamon o'zlarini ona tilini o'rganishga moslashgan chunki kichik bolalar hali ham ona tilini o'rganayotgan bo'ladi-ku, maktabga borgan bo'lsa ham o'zini birinchi tilini ham o'rganayotgan bo'ladi miyasi hamon shunga dasturlashgan moslashgan program ham chiroyli fel bu yerda programm o'zi dasturlamoq degani bu yerda de fe'l bo'lib shunga moslashgan shunga dasturlangan ularning miyasi which facilitates learning another language va bu boshqa til o'rganishni ham osonlashtiradi facilitate eslab qoling osonlashtirmoq degani and unlike adole va o'spirinlardan farqli tarzda adolescent bu o'smir yoki o'spirin degani ulardan farqli tarzda they are not inhabited by self consciousness inhibit degani bu to'sqinlik qilmoq inhibit self conscious degani o'zini anglamoq o'spirinlardan Oz farqli tarzda o'zini anglash ularga to'sqinlik qilmaydi chunki yosh katta bo'lgani sayin odam o'zini anglay boshlaydi va o'zini xatolarini tushuna boshlaydi mana shu tushunishi o'zini anglashi unga to'sqinlik qiladi ko'p kuzatamiz misol uchun yoshi kattaroq bo'lgan odam til o'rganishga yoki yangi tilda gapirishga uyaladi xato qilishga qo'rqadi bolalarda esa bu xatolarni anglash yo'q anglamaydi ular va bu narsa ularga to'sqinlik qilmaydi deymoqda judayam chiroyli birikmalarni o'rgandik the obvis ari favor lovely expression pick up languages to be programmed to acquire mother tongue yoki to acquire another language facilitate adolescent inhibit self consciousness foydali birikmalar o'rganib oling davom etamiz keyingi bori paragrafda yana bitta foydasi tushuntirib berilyapti e'tibor bering bitta paragrafda faqat bitta foyda haqida gapirilyapti ikkita uchta fikr aralashtirib tashlanmagan bu birinchi paragraf faqatgina til o'rganishi kichkina bolalar uchun osonroq ekanligi tushuntirilyapti keyingisida boshqa jihat the greater flexibility of the primary time table allows for more frequent shorter sessions and for a play centered approach thus maintaining learners' enthusiasm and progress. demak boshlang'ich maktabda dars jadvalini hmm, flexibility moslashuvchanligi juda ham moslashuvchanligi darslar sessions darslar ma'nosida kelyapti tez tez va qisqaroq bo'lishiga imkon beradi allow imkon bermoq ma'nosida kelyapti for A play centered approach va dars o'tish usuli ham o'yinga moslashgan bo'ladi ya'ni darslarni o'yin tarzida o'tishadi maintaining learns, enthusiasm. shu yo'l bilan o'rganuvchilarning zavq shavqini saqlab qolishadi progress o'zlashtirishi yaxshi bo'ladi shuni saqlab qolishadi deymoqda. demak ko'ryapsizmi o'rta maktabdan ko'ra boshlang'ich maktabda bo'lsa boshlang'ich maktabda darslar qisqaroq misol uchun aytaylik ingliz tili darsi bo'lsa, qisqa qisqa tez tez bo'ladi va ko'proq play centered approach bo'ladi, ya'ni o'yin o'ynash usuli bo'ladi natijada maintaining learners enthusiasm. kelinli so'zlarni belgilab qo'yaylik Maintaining enthusiasm. Maintaining enthusiasm. maintaninga saqlab qolish degani o'rganuvchilarning zavqini ushlab turadi progress o'zlashtirishni ushlab turadi mm -hmm. play centered approach, yam chiroyli birikma eslab qoling o'yinga asoslashgan dars o'tish usulikeyapti Their command of the language juda yam chiroyli birikma command of the language. tilni o'rganib olishi degani command o'rganib olmoq language. ular tilni o'rganib olganligi in later life will will benefit from this early exposure while learning other languages subsequently will be easier for them mm, qarang agarda sh kichkinaligida til o'rgangan bo'lsa bu bo keyingi hayotida ham ularga benefit qilar ekan exposure exposure duchor qilish işte degani ya'ni bolalarni kichkinaligidan til o'rganishga duchor qilsak til o'rganishga majburlasak later lifda mana shu til o'rganganligi benefit qiladi foyda qiladi learning other languages subsequently will be easier for them boshqa tillarni o'rganish ular uchun keyinroq osonroq bo'ladi subsequently keyinroq degani haqiqatdan shunday bitta tili o'rgansak ikkinchi tilni o'rganishimiz osonroq bo'ladi qanaydir miyamiz ochiladi tillarga may also gain a better understanding of other cultures tillargaham ular boshqa madaniyatlarni ham yaxshiroq tushuna boshlashadi birikmalarimiz juda yam chiroyli e'tibor bering maintain approach, command of the language, early epour dastlabki vaqtli ularni majburlash duchor qilish til o'rganishga subsequently gain a better understanding of other cultures, boshqa madaniyatlarni ham yaxshiroq tushunib olish juda ham ajoyib demak hozirgi ikkinchi paragrafda ham til o'rganishni vaqtli boshlashning boshqa foydalari haqida o'rgandik o'qidik ya'ni ko'proq play bo'ladi kuchliroq bo'ladi keyinchalik ham foyda bo'ladi boshqa tillarni o'rganish oson boshqa madaniyatlarni ham o'rganish oson ho'p faqat foydalar haqida o'qiyveramizmi savolni eslaysizmi do the the advantages outweigh the disadvantages deyilgan edi foydalari yomon taraflardan ko'ra ustunmi yomon taraflari ham bor advn shunday turki ikki tomon haqida ham gapirishga majbursiz faqat bir yoqlama insho yoza olmaysiz ham advantaj ham disadvantajni ochib berishingiz shart shuning uchun ham mana yozuvchi keyingi paragrafni disadvantalarga bag'ishlagan mana birinchi gapdan o'qib turibmiz there are have, ever, some disadvantages ammo ba'zi minus taraflari bor primary school teachers are generalists and may not have the necessary language skills themselves boshlang'ich maktab o'qituvchilari generalist bo'ladi ya'ni umumiy dars o'tadigan bo'ladi bilamiz eslasangiz agar boshlang'ich maktabda ham aytaylik bir nechta fanni bitta o'qituvchi o'tadi matematika bo'lsa ham ona tili adabiyot bo'lsa ham bitta o'qituvchi o'tadi misol uchun matematika ustoz boshqa yoki adabiyot ustoz boshqa emas o'qish fani yozish fani matematika hammasi bitta ustoz tomonidan o'tiladi ya'ni boshlang'ich maktab o'qituvchilari generalist bo'ladi umumiy o'tuvchilar bo'ladi umumiy fanlarni o'tuvchuvchilar va ularning o'zida kerakli til bilimlari bo'lmasligi mumkin mm -hmm. mana shu juda katta muammo haqiqatdan man o'zim ham ko'p ingliz tili o'qituvchilarini taniyman o'zim ingliz ti sohasida bo'lganim uchun yaxshi kadr topish qiyin um, bizda ham misol uchun uz hozir o'zbekistonda boshlang'ich maktablarda ingliz tili o'tishadi lekin kadr yetkazib berish qiyin boshlang'ich maktabda ingliz tili o'qituvchilarni yetkazib berish qiyin ularni o'qituvchisi ingliz tilini bilmaydi boshlang'ich sinf rahbarlari aytaylik ingliz tilini bilmaydi ular o'rgata olmaydi if specialists have to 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 be brought in in deliver these sessions the flexibility referred above is diminished agar maxsus mutaxassislar olib kelinsa bu darslarni o'tib berish uchun qarang juda chiroyli birikma ishlatilgan sessions yerda dars de ma'nosida kelyapti bu darslarni o'tib berish uchun mutaxassislar olib kelinsa the yuqorida aytilgan qulaylik moslashuvchanlik kamayadi ya'ni, yani kun tartibini o'zgartirish kerak bo'ladi maktab o'quvchilarini aytaylik darslar endi avvalgidek qisqa qisqa bo'lmasligi mumkin maxsus mutaxassis olib kelinganigi uchun u ko'proq o'quvchilarga dars o'ta olish uchun aytaylik bitta sinfda ko'proq bola bilan uzoqroq vaqt dars o'tishga to'g'ri kelishi mumkin yuqorida aytilgan flexibiliti kamayadi if primary language primary language teaching is not standardized secondary schools could be faced with a great variety of levels in different languages within their intake qarang agarda boshlang'ich maktabda til o'qitish standarti standart standart holiga keltirilmasa ya'ni hamma joyda bir xil o'qitilmasa secondary schools could be faced with a great variety of levels in different languages o'rta maktabda bolalarda til bilish darajasi har xil bo'lib ketadi mana shu narsaga duch keladi o'rta maktablar ya'ni aytaylik qaysidir boshlang'ich maktablar yaxshiroq o'rgatadi tilni boshqasi yaxshi o'rgata olmaydi bittasi ko'proq bittasi kamroq o'rgatadi standart yo'q bo'lsada natijada o'rta maktabga o'tganda nima bo'ladi bolalarni darajasi har xil bo'ladi haqiqatdan ham maktablarda eng katta muammo shu misol uchun man o'zim ham maktabda dars o'tib ko'rganman sinfga kirsangiz bolalarni darajasi har xil kimdir intermediate kimdir vapsще beginner juda ham farq qiladi ularga mos kitob topish ularni hammasini qiziqtirib bir xil mashq qildirish qiyin muammo shunda agar standarti bo'lmasa boshlang'ich maktabda o'tishi keyinbo'lib ketadi resulting in a experience which the earlier gains va bu natijada dastlabki yutuqlarni kuchga chiqaradi haqiqatdan to'g'ri haqiqatdan juda yam to'g'ri fikrlar kuchli fikrlar berilganda bu narsa dastlabki yutuqlarni yo'q bo'lishga olib keladi e, degani aytaylik boshlang'ich maktabda qaysidir o'qituvchi zo'r o'rgatdi uni ingliz tili bilimi yaxshi edi bola zo'r o'rganib chiqdi o'rta maktabga o'tdi aytaylik endi bu boshqa sinfga o'tgan bo'lishi mumkin nimadir bo'lgan bo'lishi mumkin bolalarni darajasi har xil bo'lib ketdi endi bittasi baland bittasi past natijada baland bo'lib o'rganganlari darajasi yuqorilari ham yutuqlarni qo'ldan chiqarib qo'yadi haqiqatdan shunday maktabga borasiz hammani darajasi har xil aksariyat o'quvchilarni darajasi judayam past bitta ikkita yaxshi biladigan bola bor bole, o'sha bolaga ham nima bo'ladi vaqt o'tgan sayin u ham bilimini unuta boshlaydi chunki qaraydi ko'pchilik shunaqa ha ingliz tilini yaxshi bilmaydi hmm. u ham sekin sekin bilimini unuta boshlaydi o'qituvchi ham ko'pchilikka qarab ko'pchilik darajasi pastligi uchun oddiy mashqlar berish boshlaydi bilimi yaxshi o'quvchi u ham unutaveradi bo'ladi no advantage if enthusiastic primary pupils become demotivated as as soon as they change schools. unutveoradi zavq shavqqa to'lib turgan boshlang'ich maktab o'quvchilari o'rta maktabga o'tgandan so'ng maktabini o'zgartirgandan so'ng demotivated ya'ni o'sha zavq shavqini yo'qotib qo'ysa buni foydasi yo'q these issues can be addressed strategically within the policy adopted ammo bu muammolarni hal qilish mumkin qarang address issues muammolarni hal qilish degani strategik yo'l bilan hal qilish mumkin agarda kerakli boshqaruv usuli qabul qilinsa mana bitta muammoni zo'r ochib beryapti haqiqatdan judayam dunyoqarashi keng bilimi keng odam yozganligi ko'rinib turibdida muammoni zo'r ochib bergan haqiqatdan bor muammo ya'ni muammo yaxshi mutaxassis o'qituvchi yetishmaydi til biladigan o'qituvchi judayam kam tilni yaxshi o'rgatadigan o'qituvchi juda ham kam natijada bolalarni darajasi har xil bo'lib qoladi o'rta maktabga yuqori sinfga o'tganda darajasi yuqoriroq o'quvchilar ham unutishni dastlabki yutuqlarini yo'qotishni boshlaydi motivatsiyasi o'ladi qaraydi sinfdoshlar ingliz tilini bilmaydi menga ham nima kerak ular o'qimayaptiku deydida motivatsiyasi ham yo'qoladi va bu muammoni hal qilish mumkinmi mumkin agar to'g'ri boshqaruv usuli qabul qilinsa deyilmoqda judayam zo'r fikrlar yozilgan bir so'z bilan aytsam bekorga to'qqiz ballik modulansir emas xulosaga o'tamiz endi xulosada yozuvchi o'zi qaysi tomonda ekanligini ko'rsatadi ammo shu paytgacha o'qigan gaplarimizdan ko'rinib turibdi yozuvchi tilni vaqtli o'rganishni erta o'rganishni boshlash tarafdori chunki mana bu paragraflarda to'g'ri tushuntirib berdi chunki mana bu paragrafda minuslarni aytgan bo'lsada oxirida aytib qo'yibdi ammo buni hal qilish mumkin deb aytyapti agarda aytganda edim yo'q bu minuslari juda katta minus bularni hal bo'lmaydi deganda shunda biz anglar edik yozuvchi minuslar tarafdori lekin aytyaptiku to'g'ri minusi bor lekin buni hal qilish mumkin dedi demak tushunishimiz mumkinki yozuvchi pluslari tarafda xulosani o'qiymiz anything which encourages language learning benefits society culturally and economically til o'rganishga rag'batlantirilgan rag'batlantiradigan istalgan narsa jamiyatga ham madaniy jihatdan ham iqtisodiy jihatdan foyda bo'ladi demak doim tilga rag'batlantirish kerak ekan bolalarni early exposure to to language learning contributes to this. va til o'rganishga vaqtli boshlashga majburlash ekspor bu majburlash duchor qilish degani til o'rganishga ertaroq majburlash bolalarni bunga faqat hissa qo'shadi Young children's innate abilities should be harnessed to make these benefits more achievable. <laughs> so'zlarni belgilab qo'ydim yosh bolalarning tug'ma qobiliyatlardan foydalanish kerak Innate ability tug'ma qobiliyat degan harness, foydalanish aynan qobiliyat resursga nisbatan ishlatiladi bu benefitlar achievable bo'lishi uchun ya'ni bu foydalarga erisha olishimiz uchun yozuvchi til o'rganish tarafdori iloji boricha vaqtli boshlashimiz kerak demoqchi chunki til o'rganishga rag'batlantirsak aholni jamiyatga ham madaniy ham iqtisodiy foydasi bo'ladi shuning uchun ham ertaroq majburlash til o'rganishga trib qiladi hissa qo'shadi va yosh bolalarni ham juda kuchli we we should should use their innate abilities. We should harness their innate innate abilities harness kuchlideb fikrni tugatyapti umuman olganda judayam zo'r yozilgan insho to'qqiz ballik insho qarang ichidan shuncha so'z o'rganasiz shuncha birikma o'rganasiz strukturasi yana bir takrorlaymiz kirish qismida mavzu tanishtirilyapti shaxsiy fikr yo'q ikkita paragrafda foydalari ochib berilyapti keyingi paragrafda salbiy taraflari ochib berilyapti va xulosada yozuvchi o'zini fikrini aytib shaxsiy qarashini aytib tugatyapti umid qilamanki bugungi writing video darsi siz uchun foydali bo'ldi albatta kam bir kitoblar orqasida berilgan namuna insholarni ochib ko'ring ularni o'qing va analiz qiling bu orqali siz juda ham ko'p kerakli narsalarni o'rganib olasiz namuna insholar tahlil qilingan video darslarni ham ko'proq ko'rmoqchi va o'rganmoqchi bo'lsangiz onlayn kursimizga tashrif buyuring videoni oxirgacha ko'rganingiz uchun katta rahmat keyingi videolarda ko'rishguncha xayr qadar qadrdonlar